Mana boqma xo'kischa. Nech yosh bu? Bozor so'radim buni. Bozor so'radimi? 6.5 million. 6.5 million so'rayapti bozor aylanib. Ko'ngil qancha? 8 million deyaptilar mo'ljallari aytilishi ha. Savdolashib olaveradi. Qayerdikida xo'p? Shar sabz. Telefon nomer ayta olmaysan? Telefon nomer aytmayman deyaptilar. Telefon nomer aytmay ekanlar, shu yerda sotib ketaman deyaptilar. Mayli aka. Bu boqma ho'kiza bu? Yo tayyormi? Tayyor deyaptilar buni. Bozor qancha so'radi buni? Hozir kirdizlar. Aytilishi qancha bo'lyapti? A? 12 million. Aytilishi 12 ekan. Qayerdikida bu ho'kiz? Yakkabog'da ho'kizi. Xo'p, hozir kirib kelgan, hali narxlangani yo'q. A, bunisichi? 14 million deyaptilar. Tayyor bu suv ishga. Suv ishga tayyor. Telefon nomer aytasizlarmi? O'laytganingizni ayting, buva. Telefon nomer aytmayman deyaptilar, shu yerda sotib ketadi. Bu ham yakka bog'dik-a? Hali savdosi bo'lgani yo'q. 14 million aytilishi. Bozor nechi so'm so'rayapti buni? Bozor nechi so'm so'rayapti? Kim biladi buni? Amerikadan. Bozor nechi so'm so'rayapti? A? A. Hali bozor narxlagani yo'q, ha, so'ragan yo'q. Aytilishi nechi so'm? 20 million. Aytilishi 20 million. Hozir keldi. Qayerdikida bu? Yakkabog'dagi. Yakkabog'dagi ekan bu ham. Aytilishi 20 million, hali hech kim so'ragani yo'q. Telefon nomer aytasizmi, yo'qmi? Yo'q. Telefon nomer yo'q, shiga sotib ketaman deyaptilar. Mo'ljal qancha endi? Bozor ko'targan sotamiz. Bozor ko'targanda. Mayli aka, omadlaringiz bo'lsin. O'ting, o'ting. Kelishtirib turaveray. Ta video qilsak bo'ladimi? Yo, deyman bo'lar aka. Mana yosh boqma ho'kizlar. Buzov ha hali bu. Hali tushurgan yo'q. Buzov, yosh buzov. Necha oylik bu endi yosh buzov degansiz? 13 oylik, 14 oylik. Ha, 13. Bozor qancha so'rayapti? Bozor aka, men uchun 8 qiloq. Unisi paroda. Unisi paroda, o'shani sevdim. Buni sparoda deyaptilar, qanaqa buni? Zot. Shvet, ha, toza shvet. Bozor qancha so'radi buni? 8 so'radi aka, 8 million. Bermadiz, ha, 8 millionga. 8.5 qiladi. Ko'ngil qancha endi? Shu o'z yaqinlashib qo'yar. Yaqinlashib qolgan. Mo'ljalingizga yaqinlashgan, ha? Mo'ljalga yaqinlashgan. Qayerdikida bular? Shamni. Shamniki? Pravda, bo'ldi. Yana bormi uydan so'raganlarga? Bor, bor. Telefon nomer aytasizmi? Ha. Ayting. 90lik. 90lik. 864. 864. 1625. 1625. Mana shu nomer telefon qilib, yana ho'kizlar. Bor, bor. Topib berasiz. Bemalol. Bemalol. Mayli, rahmat aka. Mayli, sog' bo'ling. Mana navbatdagi boqma ho'kizlar. Paroda bular. Bozor qancha so'radi bu oqini? Bozor. So'radimi buni? Aka, buni bozor sur. 8 million. Bunisinichi yondakini. Hali so'ragani yo'q, hali bozorni boshi. Mo'ljal qancha?
Mana egasi. Aka alan ich fel. Ich fel. 12 yil. Nasib sizga tushmayapsiz. Ya siz tushunayotish shart emas. Aytsangiz bo'ldi. Telefon nomer aytasizmi yo'qmi uydan so'raganlarga? Ha. Telefon nomer shart emas deyaptilar. Shiga sotib ketaman deyaptilar. Qayerda ketdi o'zi bular? A? Kitob. Kitob tomonlari, mayli aka, rahmat. Mana g'inojin tanalarga navbat yetib keldi. Yosh g'inojin tanalar. Necha so'm bo'ldi? Bozor qancha so'radi buni? 6.5 millionga bermay turibsiz. Yoshini to'ldirgan, a? Qayerda ketdi bu? A? Bektemir, Suyazda. Telefon nomer aytmaysiz, a? Shu yerda o'tasiz. Telefon nomer aytasizmi? Ayting masa. Telefon nomer. Aytaveray. 97lik 634 4007. Yana bormi tanalar? Mana shuni o'zi deyaptilar. Qiziqqanlar agar telefon qilib so'raysizlar. Bugun sotilib ketmasa agar. Yo, egasilarni ko'rsin. Bu nasllik. Nasllik deyaptilar mana. Qinoji. 6 oylik bizu. Bozor qancha so'radi? Bozor qancha so'radi, ayting. Bozor 10 million so'rayaptimi? To'g'risini ayting. Obunachilarim yomon so'kadi. 6 oylik bizu. Bozor qancha so'radi buni aytsizlar? 7 million so'm so'rayaptilar, bermayaptilar. Ko'ngil qancha endi? Ochsa bo'lasiz. 7 milliondan ochsa sotaman deyaptilar. Yana bormi? Bor, bor. Telefon nomer ayting bo'lmasa. Yana bo'lsa. Ha, o'zi savdosi ketyapti. Savdo qancha bo'ldi aka? Vaqt ko'rsin. Ikkam 7 million so'm. Ikkam 7 million so'm so'rayaptilar, bilmay turibsiz. Mana o'zi savdosi ketib turibdi. Mayli, savdolaringizni bilsin akalar.